Targetni kechin tanlashimdan maqsad ingliz mukammal o'rganib, kelajakda universitetga o'qishga kirish. Targetni tanlashingizni maslahat beraman. Targetda o'qishimdan maqsad oldimga qo'ygan barcha niyatlarimni targetda amalga oshirish. Sizlarni ham targetda o'qishinglarni tavsiya qilaman. Target zo'r. Men targetni tanlaganimdan sabab IELTS'dan yaxshi bal olib, chet elning nufuzli oliygohlarida o'qish va sizlarga ham targetni tavsiya qilaman. Я тоже рекомендую вам учиться в Target Education.